Mana hozir o'sha tilga o'zimizni hurmatsizligimiz deb aytib o'tdingiz. Mayli davlat tashkiloti, jamoat tashkiloti yoqda tursin, oddiy xalq ham o'zini tilida gapirgisi kelmaydi. Va hatto o'sha do'kon ochadimi yoki oddiy suhbatdami o'zini tilidan foydalanmaslikka harakat qiladi. Va aksincha ajnabiy tillardan foydalanadi, asosan rus tilidan. Masalan, mana bir nechta suratlar tayyorlaganmiz, ya'ni o'sha do'konlar haqida, do'konlardagi peshtaxtalardagi yozuvlar haqida. Hozir marhamat qilib diqqatimizni ekranga qaratamiz. Ko'rib o'tdingiz, endi fikrlaringiz qanday? Meni fikrim bitta meni fikrim emas, ko'p ziyorlarimizning fikri. Bu juda ayanchli holat. Ya'ni do'konlarda o'sha yorliqlar hammasi o'zbek tilida yozilmayotganligi, rus tilida yozilayotganligi. Buni endi juda ko'p sabablari bor endi. O'sha tiliga e'tiborsizlik, tilini hurmat qilmaslik dan tashqari o'sha sovet davrini tarbiyasini olib qolinganligi oqibatida o'sha inersiya bo'lib davom etib kelyapti. Lekin oqibati nima bu ishlari bilan juda ayanchli oqibatga, ya'ni natija ertaga yomon bo'lishini bilishmayapti. Masalan, narsalarning oti har bir narsaning oti bor edi o'zbekcha axir. Endi qayerga qarasa o'sha narsani o'rischalab yozib qo'ygan bo'lsa, maktab o'quvchisi ham uni ko'radi, kattalar ham o'shani ko'ryapti, boshqa qilyapti, o'zini tilidagi u narsani atamasini, otini unutyapti. Qassobxonaga boring. Ya'ni o'sha katta do'konlarda qassob bo'limiga ham boring. Qo'y so'ymaganmi ilgari ota-bobomiz? Million yildan buyon so'yadi. Va har bir joyini o'zini o'zbekcha atamasi bor edi. Balki tojikcha qo'shilgandir, boshqa qo'shilgandir, lekin mahalliy tilda. O'sha ming yillardan buyon mahalliy tilda atab kelgan oyog'ini bir qismi hamma joyini oyoq deb qo'ya qolmaydi, masalan, o'zbek ham. U to'pig'i bor, boshqasi bor, buyoqqa soni bor, biqin bor, peshnob degan joylari bor, dardana degan joylari bor, lekin peshtaxtalarga qarang, birontasi o'zbekcha yoki mahalliy tilda emas. Hammasi o'rischa. Va buni ko'ravergandan keyin liashka bering dedi. Pirzola bering dedi. Pirzolasidan torting 1 kilo dedi. Liashkasidan bering dedi. Lahm go'shini, yumshoq go'sht qismini shunaqa deyishadi. Yo boshqa. Bu narsa bu endi ataylab bunaqa qilmayapmiz demasin. Ataylab qilayotganga o'xshaydi. Ataylab o'sha bu o'zbek tilini, ya'ni mahalliy tillarni, o'sha xalqimizni tilini biz bir siqib chiqarilayotganga o'xshaydi. Ataylab qilinayotganga o'xshaydi. Shunday gumon ham bor. Endi buni davlat demasak ham ma'lum bir kuchlar deyish mumkin. Ma'lum bir kuchlar borki, o'sha nimani bizni mustamlaka qilgan davlatni tarbiyasini olib qo'ygan. Ular qon-qoniga singib ketgan. Va agar biz bilasizmi, mana shu til qonunini qabul qilingan 88-89 yillarda yoshi kattalar eslaydi. Xalq buni talab qilib ko'chalarga chiqdi. Mitinglar qildi. Nimalar yozib chiqdi. Shiorlar yozib chiqdi. Har kuni kunora gazeta, jurnallar, maqolalar berdi. Bundan juda qattiq qo'rqib ketdi ular. Nimaga? Bu shunday agar shu nima bilan tezlik bilan shu kuch bilan agar shu fikr hukm hokimiyatga kelsa non yalmay qoladi bular. Chunki bu tilda o'smagan, bu tilda tarbiya ko'rmagan, boshqa qilmagan, xalqni bir chiqitiga aylanib qolish ehtimoli bor.
bu bir ruhiy holat endi. Ular ham inson-ku. Bizning xalqimiz shu, lekin tarbiyani qalbi o'zgarib qolgan. Qalbi o'zgarib qolgan qiyinda. Qalbi o'zgarib qolgan qiyin. Qalbi o'zgarmagan holda boshqa tilni bilish buni bu boylik bu. 8 ta tilni bilmaysizmi? 10 ta tilni bilmaysizmi? U tillarda gapirib bemalol dunyoga o'zbekni mashhur qilish mumkin o'shalar til biladiganlar. Qaysi joyga borganda nonni topib yeydi, birovga gap bermasligi mumkin. U qalbi o'zgarmagan holda. Mana Behbudiy hazratlarining bir gaplari bor. Biz dunyo ilmidan orqada qolib ketdik. Bugun dunyoga chiqib ilmini olishimiz kerak. Ya'ni moddiy, tabiiy fanlardan orqada qolganimizni hisobiga biz qulga aylandik. Bu holatdan chiqish uchun o'sha tabiiy ilmlarni, fanniy ilmlarni chuqur egallashimiz kerak. Lekin musulmon o'laroq olishimiz kerak. Bu o'sha qalb degani. Qalbi o'zgarmagan holda olishimiz kerak. Ya'ni men Xitoyga borsam-da Xitoy tilini o'rganaman turib, o'zbekligimni unutib Xitoy bo'lib ketsam. Yoki Rossiyaning universitetlarida hozir o'tgan yili mana shu yilning boshida yanvar oyida vallohu alam esimda yo'q, bir o'zimizning rasmiy televideniyamizda xabarga ko'ra 27 ming talabamiz o'qiyapti universitetlarida. Bugungi bosh og'ri ertaga katta bo'ladi, chunki bular rus tilida o'qiyapti va hammasi kadr bo'lib keladi. Yana shu narsa davom etish ehtimoli bor. Juda katta ehtimol. Bu narsalar, ya'ni o'qisinida, lekin o'sha milliy o'zligini yo'qotmagan holda o'qisinida. Ya'ni ota-bobomiz bekorga aytmagan buni. Bo'lmasa qalbing o'zgarsa ketding degan. Inglizga borgan ingliz bo'lib kelsa, Fransuzga Parijda o'qigan fransuz bo'lib kelsa, Chinga borib o'qigan Xitoy bo'lib kelsa, bu qanaqa millat qoladi? Shuning uchun ham til muhim. Qalb bilan bog'liq bu narsa, ruh bilan bog'liq bu narsa. Shuning uchun ham bu o'zbek tilini bir dunyoda bir o'zbek degan millat yo'qolib ketmasligi uchun, O'zbekiston degan davlat yo'qolib ketmasligi uchun ham bu til bardavom bo'lish kerak, oyoqda qattiq turish kerak. O'zini mana masalan hozir ba'zilamiz endi meditsinada shunaqa nima bor? Emlash deydi-da. Emlaydi. Em dorilar deydi, vaksina deyishyapti, emlashni prevka deydi hamma xalqimiz, lekin em dorilarni nimaga emlaydi? Bolalaringizga ham. Qaysidir kasallikka chidamli bo'lsin deb emlaydi. To'g'rimi? Tilimizni yo'qotmaslik uchun, tilimizda sobit qadam turish uchun biz mana shu qobiliyatni yuzaga keltirish kerak. Ya'ni biz bu aytilayotgan gaplar, bu yozilayotgan nimalar ayrimlarda nazarida har xil talqin qilishsa ham, lekin aslida emdori bu. Emlash bu. Ya'ni xalqimiz unutmasin, seni tiling bu. Ana shuni o'sha emdi olmasa yoki ana chaqaloq emlanmasa yoki katta odam emlanmasa kasallikka chalinadi. O'lib ham qolish mumkin. Bu til haqidagi emdi ham olmasa til yo'qolib ketishi mumkin. Bu ketishda 20 yillik buni hozir tahlil qilayotgan yo'q. Biz endi hozir suhbatimiz og'zaki bo'layotganligi uchun juda ko'p ilmiy bir nimalar keltirmayapmiz, lekin agar ilmiy tahlil qilinsa bu narsa fojia. Fojia haqiqatda. Chunki 50% dan oshib ketdi hozir. Ko'chadagi odamlarda nutqida 50% dan oshib ketdi. Bozorchilarda nutqida 50% dan oshib ketdi chet so'zlar. Va bidillab o'zini so'zidek otasidan onasidan o'rgangandek gapirilyapti endi. O'rniga siz agar bir narsani o'zbekchalab gapirsangiz, hozir shu kunda o'shani o'rniga anglamaydi. Tushunmaydi. To'g'ri bittasini aytmagancha. Masalan, shu falon joyga Parkent bozori demaydi hech kim Toshkentda. Nima deydi? Parkentskiyga deydi. Parkentskiyga boramiz deydi. Parkent bozori demaydi. A ben Parkent bozori desam, tushunmasligim kerak. Qayerga deyapsiz deydi. Parkentski desam, ha deydi. Ana shunday. Va uni yaqinda viloyat Farg'onada viloyat shifoxonasiga borishimga to'g'ri keldi-da. Bir yaqinimiz yotib qolgan ekanlar, ko'rgani bor etirdik. Necha yillardan buyon bormaganmiz, bilmaymiz, ham ko'chgan ekan boshqa yoqqa. Yo'lakay so'rab ketishga to'g'ri keldi. Viloyat shifoxonasi qayerda deyman, mashinani to'xtatib labbay deydi,
viloyat shifoxonasi qayerda deyman, anglamaydi, tushunmaydi. Bir uchinchilardan keyin oblastnoymi deydi. Ha, oblastnoy, sizni tilingizda oblastnoy deyman. Ha, endi tushuntirib qo'yapti. Ko'ryapsizmi? Viloyat deymiz-ku, davlat tilida Toshkent viloyati, Farg'ona viloyati deymiz. Viloyat shifoxonasi degan gapni anglamaydigan darajaga kelib qoldik. Bu degani ayanchli haqiqatda holimiz. Bizda ko'p gapiriladi o'zi milliylik, milliy qadriyatlarimiz to'g'risida, lekin bir narsaga e'tibor berilmaydiki, milliylikni birinchi belgisi bu tildir. Ya'ni afsuski o'sha til oliy bir milliy qadriyatlar sirasida ko'rilmaydi uncha-muncha bizda. Va holanki u milliylikni eng birinchi belgilaridan biridir. Turkiyani misol uchun misol qilib berilar domla. Turkiyada milliy o'zlik kuchli odamlari jamiyatdagi o'zini milliy o'zligini anglashi, millat sifatida o'zini anglashi juda kuchli. Lekin bizda o'sha narsa sust bo'lganligi uchun mana shunaqa hollarga duch kelyapmiz. Bu hali suratlar haqida gapiradigan bo'lsak, makro do'konlar tizilmasi haqida gap ketyapti. Birinchi bor, ilk bor O'zbekiston tarixida 24 soat ochiladigan, ishlaydigan ochildi. Toshkentning qoq o'rtasida, Mirzo Ulug'bek tumanida, Bobur nomidagi ekoparkda. Mana endi ahvol. Barcha yozuvlar rus tilida. Hattoki kichkinagina o'zbek tilida ham yo'q. Bu nafaqat qonunbuzarlik, menimcha buni bu kompaniyani, bu shirkatni, makro shirkatni ustidan sudga berish ham mumkin. Prokuratura ham bundan shug'ullanish kerak, chunki hattoki o'sha kamchiliklarga boy bo'lgan O'zbekiston o'zbek tili davlat tili haqidagi qonunimizga ham ko'pgina moddalarini bu zid ko'pgina moddalarni buzyapti bu. Mana tomosha qilgan bu manzara sharmandalik. Mana hozir biz tomosha qilgan bu buzyapti. Hattoki shu qonunda ham aniq yozilganki, shu yozuvlar haqida. Hattoki ikkinchi til sifatida ishlatilmagan o'zbek tili. Bilasizmi? Bu juda yomon narsa. Aslida bu mayda-chuyda narsa emas. Juda yomon narsa. Yana bir bor aytamanki, mana shu mayda-maishiy omillardan boshlanadi tilga bo'lgan munosabat. Til rivojlanmasa ekan, O'zbekiston rivojlanmaydi, o'zbek millati yuksalmaydi. Ma'rifat, kitob o'qinglar, har xil gaplarni biz eshitamiz, shiorlarni. Ularga e'tibor beramiz, muhokama qilamiz va yaxshi deymiz, olqishlaymiz bunday takliflarni. Lekin agarki til siyosati shunaqa qoladigan bo'lsa, hech qanaqa ma'rifat bo'lmaydi, hech qanaqa maktab bo'lmaydi, hech qanaqa oliy bilim yurtlari rivojlanmaydi, hech nima bo'lmaydi. Hech nima bo'lmaydi. Bizda odat bo'lib qolganki, o'zbek tilini faqat 21-oktyabr kuni eslash. Ya'ni faqat o'sha kuni til eslanadi, Navoiy tili deyiladi, Bobur tili, lekin e'tibor har kuni bo'lishi kerak aslida. Chunki tildan biz har kuni foydalanamiz. Endi yilda bir martagina eslansa, uni davlat tili sifatida, milliy til sifatida qanaqa o'rni bo'ladi? Bitta mashhurda bir gap bor, esimga tushganman. Ingliz tili bilan o'zbek tilini o'rnini solishtirganda, so'ra nima deganda bir do'stim amerikalik menga aytganda, ingliz tiliga munosabat xuddiki har kungi men ishlatadigan qog'ozli stakanlar bor, har kuni ishlatamiz, bo'ldi, bir qanaqadir muqaddas emas bu. Har kungi bizni atrofimiz xuddi nafaslanadigan kislorodni muqaddas demaymiz-ku, oddiy busiz biz yashayolmaymiz. Har kungi o'sha qog'ozdan qilingan stakanli o'zbek tiliga munosabat xuddi haligi, bilasizmi, bayramda kiyadigan libosga o'xshaydi. Haligi xustan vazaga biz uni olamiz, bir yilda bir marta yasatamiz, ulug'laymiz, olqishlaymiz deb qolgan oylar, yillar esimizdan chiqib ketadi. Yanagi til kunigacha, yanagi Alisher Navoiy hazratlari tavallud kunigacha esga olmaymiz, esimizdan chiqib ketadi. Biz uchun bu mana mana shuni solishtirib ko'rsatsa bo'ladi. Qachonki biz xuddi o'sha ingliz tilidagi har kuni stakanday, har kuni kislorodday shuni qabul qilsak, shu siz yashayolmaymiz, bu siz yo'qmiz deb his qilsak, shu o'zimizni ona tilimizni o'shanda o'zgartirish kerak. Lekin bu juda qiyin. Lekin qilish kerak, ammo juda ham qiyin bo'lyapti bo'lgan. Tushunarli. Nurulloh aka, bir o'tgan yilgi bir tadbirlaringizdan birida til mustaqilligi haqida ma'ruza qilgandingiz. Ya'ni o'sha o'zbek tilini, ya'ni
milliy tilimizni begona tillar ta'siridan himoyalash haqida. Mana shu haqida gapirib bersangiz. Biz so'zimizni boshida aytdik. Til bu mo'jiza. Mo'jiza deb qarash kerak. Qachondir kimdir mana shu uchib yurgan bir qushga chumchuq deb ot bergan. Qachondir kimdir qaldirg'och degan, ha? Butun bir xalq chumchuq deydi, qaldirg'och deydi. Men ko'p o'ylaymanda, shu birlamchi holatda mana musicha boshqa, chumchuq boshqa, qaldirg'och boshqa. Endi tasavvur qiling, faraz qilingki, birinchi ot berayotgan zot bunday almashtirib qo'ydi. Va biz bugun chumchuq degan qushimizni musicha deyishimiz mumkin edi. Qaldirg'ochni boshqa qushda aytishimiz mumkin va bu tabiiy bo'lavardi. Ammo o'sha davrda bunga ot berildi. Buni o'sha turli xalqlar qilib yaratib qo'ygan zot qildi buni. Bu nafaqat o'zbek tili, endi bir o'zbek tili sal nisbiy ba'zilar aytadi-da, o'zbek degan so'z qachon paydo bo'ldi o'zi deb qo'yishadi. Yo, mayli endi. Deylik 24-chi yilda O'zbekiston deb nom olgan bo'lsak, undan oldingi yozuvchilarimiz, olimlarimiz bizning tilimizni ham turk tili degan, Alisher Navoiyni ham turk tiliga yozdim deydi. Ahmad Yassaviy mana 1000 yilga yaqin bo'ldi Ahmad Yassaviy yashaganiga. Alisher Navoiy deylik 600 turk tili bo'lib keldi. To 20-chi yillargacha o'sha jadidlardan ba'zilari ham turk tili deb keldi va bundan keyin endi o'zbek. Biz o'shani vorisi sifatida. Bu yerda atamani qarama-qarshiligi yo'q, vorisi sifatida bir nima bo'ldik? O'zbek tili degan til shakllandi. Bu mo'jizani asrash kerak, albatta asrash kerak. Nimadan asraymiz? Asraydigan tilimiz ham o'sha xalqning mo'jiza, o'sha xalq uchun mo'jiza. Agar biz hozir asosiy bizga bosqinchi bo'lib tuyulayotgan rus tili va rus tili orqali kirib kelayotgan so'zlar deb bilsak, u til ham rus xalqi uchun bir mo'jiza aslida. Faqat bu yerda bitta narsa borki, har bir millatning o'zligi uchun meni o'zligimga xavf bo'ladi uni kirib kelishi. Meni o'zligimga xavf bo'ladi, mana bu tilim chunki meni o'zligimni belgilovchi xususiyat. Agar bu tilim bo'lmasa, men o'zlik degan gap bo'lmaydi. Shuning uchun ham kirib kelayotgan nimalarga hassosiyat bo'lish kerak bizga, bizda. Darvozani katta ochish kerak emas. Men o'sha til haqida yozgan maqolamda so'zini keltiruvdingiz, so'z sifatida avval so'zini, uni 10 ta so'zdan o'zbek. Hozir aytaman, u juda muhim masala bu. Mana masalan, bir misol keltirganman. Deylik, mana shu narsalar tijoratchilar dunyo kezishadi. Mol olib kirishadi mamlakatga. Mol olib kirayotganda bojxonamiz bor bizda. Bojxona tekshiradi. Bizning qonunlarimizga to'g'ri keladimi yo'qmi? Qonun taqiqlagan narsani olib kirmayaptimi? Qonun taqiqlayotgan narsani olib kirayotgan bo'lsa, birinchidan musodara qilinadi, ikkinchidan jarimaga tortiladi, uchinchidan umuman qaytadan chiqarilmasligi ham mumkin. Shu qadar qattiq turish kerak. Olib kelayotgan narsasi bizning millatimizga foydami? Bozorlarimizni arzonlashtiradimi? Shulardan kelib chiqib qonun yaratilgan. Va o'sha qonunga ko'ra to'g'ri keladiganini kiritamiz, to'g'ri kelmaydigan kiritmaymiz. Tilni bojxonasi bo'lish kerak. Albatta bo'lish kerak. Tilga kirib kelayotgan so'zlarni nazorat qilish kerak. Bu keraklimi? Biz shusiz yashay olmaymizmi? Agar shusiz yashay olmasa bo'lsa kirsin. Mayli kirsin. Ammo kirayotganda bizni o'zligimizni hurmat qilib kirsin. Bu juda muhim, bu ilmiy bir narsa shuki, dunyoda desa ham bo'ladi. Bizning tilda, bizning millatdan boshqa millatlar hammasi bu ilmga rioya qiladi, bitta biz rioya qilmaymiz. Ya'ni biz kiritayotgan so'zni ham aslidagidek qabul qilamiz. Aslidagidek emas, qabul qilayotgan millat o'zini talaffuziga moslab qabul qilish kerak. Bizning tilda mustaqilligi chekadan kirayotgan o'sha mana begona tildan kirayotgan xavflilik tomoni shuki, negadir bizga ruslashtirish siyosati juda ham qonimizga singib qolgan. Chunki ular bizga bir necha marta til qonunlari bo'lgan ilgari ham. Deylik, u 30-chi yillarda mana masalan buni lotinga ham o'tdik arabdan, ha? Lotinga o'tdik, keyin 10 yildan keyin lotinni kirilga o'tkazdik. Kirilga o'tkazayotganda bir qonun, u 50-chi yillarda bir o'zgarishlar kiritdi, 61-chi yillarda til qonuni bo'ldi. Ha? Juda ko'p. Ko'p marta
Lekin har bir bosqichma bosqich o'sha o'zlikni sindirish va ruslashtirish siyosatini yuritadigan qonunlar edi. Oxirida shunday bo'ldiki, oxirida ruscha international so'zlar qanday o'sha rus xalqida yoki ingliz boshqada qanday talaffuz qilinsa, shunday talaffuz qilib aytiladi degan qoida qilindi. Bizdan boshqalarda bunaqa emas. Bizda yo'q, bizdan boshqalarda ham shunaqa edi, hamma uchun ham edi, lekin xalq uni qabul qilmadi. Bizning xalqimiz aynan qilish kerak edi. Hozir ham shunday deydi. Yo'q, bu bunaqa emas. Ilgari xalqimiz bizniki ham deb qaragan, Moskva degan so'zga tili kelishmasa Moskva degan. Chunki bizda turk tillarida, turkiy tillarda bitta qoida borki, ikkita uchta undosh qalashib kelmaydi. So'z boshida ham, o'rtasida ham. Oxirida ikkita undosh kelmaydi hech qachon. Agar so'z boshida ikkita undosh keladigan chet so'z bo'lsa, bitta harf tovush orttiriladi. Yo a, yo i unli orttiriladi. Mana ruslar Turkiyani Istanbul deydi, nimasini? Istanbul shahrini. Biz i qo'yamiz, turklar ham Istanbul deymiz. Mana shuni stakan deydi ruslar. Biz istikon deb qabul qilgan xalqimiz. Lekin ruslar keyingi qonunlarda 61-yilgi qonunda shuni endi yo'q dedi. Endi ungacha qo'shib keldi. Til mustaqilligi bor edi. Endi ruscha international so'zlar qanday bo'lsa shunday talaffuz qilasan dedi. Mana uning endi yo'qotdi. Turka so'zi yo'qolib ketdi. Shunday, mana shu narsalar tilni xususiyatini buzdi. Haligi layoqatlarni, qobiliyatlarni o'ldirdi. Keyin mana arab tili nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, arab tilida manhaj degan nima bor? Bilasizlar, tilni, tovushni chiqadigan joyini, mahraj. Mahraj deydi. Ya'ni chiqadigan joy degani. Har bir tovushni chiqadigan joyi bor. Chiqadigan o'rni. Ha, o'rni. Chiqadigan o'rnini mahraj deydi, ha? Har bir harfini boshqa tillar o'zbek o'rganmoqchi bo'lsa, rus o'rganmoqchi bo'lsa, o'sha arabga o'xshash uchun arabni arab o'sha tovushni qayeridan chiqargan bo'lsa, bizda yo'q tovushlar bor-a, masalan, s 3 xil, d 3 xil, 4 xil. Ular bizda yo'q. Bizda bir xili bor. Qolganini o'rganish uchun nima qilamiz? Arab qaytadan chiqargan bo'lsa, o'shdan chiqarishga urinamiz-a. O'zbek tovushlarini ham o'zini mahraji bor edi, chiqadigan o'rni bor edi. Hammasini rus international so'zni chiqadigan joyiga moslashtirib qo'yildi. Biz hozir biroz o'zgargan, biroz ya'ni hamma so'zlar bojxonani chetlab o'tib kirib keladigan sharoit yaratib qo'yganmiz o'zi. Nimalar chiqadigan o'rinlarimiz ham buzilib ketib bo'lgan. Shuning uchun bemalol kirib kelayotganini sabablardan bittasi. Haligi bittasi shu. Bojxona bo'lish kerak tilda va bojxonasi chekkadan kirayotgan so'zni foydali, zararli yoki kerakli, keraksiz taroziga solib turib kiritish kerak va kiritayotganda haligi aytgan gap o'zbek tiliga moslanib kiradi. Aynan emas. Mana masalan men globalizatsiya degan so'zga qarshiman. Lekin bunga qanday qilib? Chunki bu yerda hozir bitta so'zni o'zi kirmadi bizga. Global so'zi bitta so'z edi o'zagida. Qo'shimchalari ham aynan kirib keldi. Yo'q. Globallashuv deish kerak. Hech bo'lmagan nima kirib kelyaptimi? Globallashuv. Ha, globallashuv deydi. Hozirgi globallashgan zamonda deymiz, globallashgan zamonda. Global so'ziga qarshilik qila olmadik, nochordan qabul qildiga qo'shimchalarini nega olamiz? Qo'shimchalarini kiritmaslik kerak edi. Bunday qarang, o'zimizda nima bor, ha? Ma'nosi shuki, globallashgan yo globallashuv sharoitida bunday bo'ladi deb gaplashib ketsak, bunda endi o'zbekchalashga yaqinlashtirdi. Bu tilda ham bu arabcha, forscha tillar uzoq yillar davomida o'z turklashib, o'zbekchalashib ketgan edi. Bu kishi hozir bilan Anvarjon bir narsani eslatdilar. Men o'sha maqolada bir misol keltirganman. Til ekspansiyasi deylik, tilni bostirib kirishini oqibatida nima fojia bo'lishi mumkinligini yoki til boyligi boylik bo'ladimi, kambag'allik bo'ladimi, bitta ko'rsatkich bor. Avval so'zi, avval hammamiz qo'llaymiz, o'zbekcha so'z bo'lib ketgan allaqachon. Arabcha so'z o'zi, ha? Lekin avval so'zi men o'zim o'sha maqolada 12 ta misol keltirganman, hozir hammasini eslamayman. Mana masalan, birinchidan, ikkinchidan desak degan uslub bor u gapirish uslubi.
birinchidan mana bu, ikkinchidan mana avvalo deymiz. Mana o'rniga turibdi. Birinchidan deyishimiz mumkin. O'tgan. Ha, birinchi bo'lib keldi. Birinchi bo'lib keldi, ha, falonchi. Marraga birinchi bo'lib keldi, avval keldi deymiz. Buni hisobiga kirsa, buni hisobiga kirsa, buni kambag'allashtirdi til degani. Chunki 12 ta so'zni hisob 12 ta so'zni ishlatmay o'rniga bitta so'z ishlatyapmizmi? Tilimiz 12 barobar kambag'allashdi degani. Endi 12 ta ma'nodan tashqari 13-chi bir ma'no borki, endi o'sha so'zsiz iloji yo'q bo'lsa, marhamat. O'sha yerda avvalda ishlatsak, mayli endi otabobomiz 10 asrdan buyon shu til so'z mahalliylashib ketgan, lekin mana bu so'zlarni o'rniga emas. Bu til boyligi. Endi buni yozuvchilar to'g'ri tushunadi, til boylik. Mana shu narsani har birini o'rnida birinchidan desak, birinchi bo'lib keldi desak, falon yil burun. Falon yil burun. Burun degan so'zimiz bor, ha? Falon asr burun, falon asr avval desak, burun do'nniga. Falon yoki oldi avvali desak. Oldin avval desak. İlk desak. İlk o'rniga avval desak. Mana ko'rdingizmi? 12 ta so'z sanaganman, 12 ta so'zni o'rniga ishlatilganda 12 barobar kambag'allashtirdi. 13-chi ma'nosida o'z o'rnida kelsa, u boyitdi. Ana shu ma'noda begona so'zlarni kirishi tilni kambag'allashtiradi. Endi buni nazorat qilib turadigan tashkilot bo'lsa, nazorat qilib turadigan tashkilot bo'lsa, buni mutadil bir narsani ushlaydi. Olimlar kelishadi, boshqa qiladi. Men bunga Misr, men o'sha 90-chi yillarda, o'tgan asrning 90-chi yillarida o'qiganman, o'zim o'qiganman. Rus matbuotida Misr Arab Respublikasi tilga yangi so'zlarga qanday qaraydi degan ma'noda-da. Mana masalan nima qilgan ular? Ular ham o'zining tilini himoyasi uchun shunday bir chora. Chekkadan bir so'z kelyaptimi? Masalan, hozir endi taraqqiyot g'arbda, bilasiz. Hamma narsa yaratilayotgan narsalar g'arbda va g'arb madaniyati Koreya, Yaponlar. Ulardan taraqqiy qilgan ular ko'p narsalar jihozlar yaratishdi, boshqa qilishdi va o'sha narsa o'zining oti bilan kirib kelyapti. Shuningga ham hatto hassoslik bilan otini kiritmay turar ekan. Hayot deylik bir 20 kishidan iborat bir hayot bor. Tilshunoslar, amaliyotchilar, adiblar va tilni biladiganlar. Bular to'planishadi. Shu narsa kirib kelyapti. Shuni oti palon. Nima qilamiz? Kiritamizmi yo'qmi? Hali boshqona deganimizdek. O'ylaydi. Fikrlaydi. Agar shuni muqobili bo'lsa, o'shani darrov sug'urib olib keladi. Muqobili bo'lmasa yasaydi hatto. O'sha maqolada o'qiganimdek aytaman. Ha, yasaydi hatto. Ya'ni shu tilning ruhidan kelib chiqqan holda bitta so'z yasaydi. Uni deydi xalqqa singdirish uchun bir uslub qo'llashgan. Matbuotda masalan, mana bu stakan kirib keldi. Stakan deb yozishadi, birinchi. Keyin qavs ochadi-da, bular hay'at qabul qilgan so'zni yozadi. Xalq bu tilda gapirmaydi hali, yo'q bu tilda, yangi yasadi. Hali bor til bor bo'lsa-ku o'xshatadi. Ha, shuni olibdi deydi. Endi yo'g'ini ham hatto singdirishli yo'li qavs ochadi-da, stakan degan joyiga orqasiga haligi so'zni yozadi. Bitta maqolada deydi, 3 xil yozadi, 4 xil. Keyin shu so'z maqolaning ikkinchi betida, kitobning ikkinchi betida yana uchrasa, endi haligi qavs ichidagini oldin yozadi-da, bu hali xalqqa singmagan-ku, qavsichiga stakan deb qo'yadi. Stakanni biz aytaytirib, u boshida qavsichida shuni aytdik-ku, shuni birinchiga oladi-da, qavsichiga stakan deydi, unutmasin deb. U uchinchi joyiga kelsa, qavsichidagi stakan tushib qoladi-da, uni ishlatib ketaveradi. Mana singdirib bo'ldi. Ya'ni bu nima bu? Millatchilikmi? Yo'q. Til siyosati. Til siyosati bu, tilini asrash. O'shaning uchun begona so'zga qarshilik, begona tilga qarshilik emas. U tilni o'rganish tilni bostirib kirishiga yo'l ochmaslik kerak. O'rganish boshqa, bilish boshqa, bilishdan foydalanish, xalqqa manfaat keltirish, davlatga, vatanga, mamlakatga foyda keltirish u boshqa masala. Lekin tilimizni sofligini, tozaligini saqlash bu boshqa masala. Bu tozaligini saqlash haqida gap ketyapti. Otam bir qo'shimcha aytmoqchi edim, shu bilan fikrga bizda o'z vaqtida Misrdagi jadidlik ko'p so'zlar o'ylab topishganda, til islohot qilishganda, chunki til ahvoli vaqtda nochor, og'ir bo'lgan, mustamlaka, uchta xonliklar bo'linib, Alisher Navoiy merosi ham yo'qolib ketganda, lekin o'shani tiklashgan.
shivalarimizda bor so'zida. Biz bularni eshitmaymiz, bilmaymiz. Biz uchun shivalar bu hali tarixiy yodgorlik bo'lib qolgan. Xuddi toshdek bizga tegmaymiz, hurmat qilamiz, lekin uni amaliyotda ishlatmaymiz. Buni hammasini bizni nima desak bo'ladi, o'sha manbalar juda ko'p. O'shalardan olib har xil so'zlarni atamalarini ishlatsak bo'ladi. Otabek, siz ham o'sha hozirgi o'zbek tilimizni eski qadim o'sha turkiy tillardan uzoqlashayotganligi haqida gapirib o'tsangiz siz ham. Ha, shunaqa. Endi birinchi o'rinda bu singarmonizm va so'z tarkibi bilan bog'liq, ya'ni boshqa tillardan so'zlar kirib kelishi va asl turkiy so'zlarni siqib chiqarishi. Endi singarmonizm, ya'ni unlilar uyg'unligi masalasiga kelsak, bu bugungi kunga o'zbek tilida juda og'riqli va dolzarb masala sanaladi. O'zi singarmonizm deganda ko'pchilik tushunmaydi, bu nima degani. Barcha turkiy tillarda unlilar ikki xil guruhga bo'linadi. Old qator, orqa qator deyiladi yoki yumshoq va qattiq. Yumshoq unlidan keyin faqat yumshoq unli kelish kerak va qattiq unlidan keyin faqat qattiq unli kelish kerak. Ma'ni mana shunaqa uyg'unlik singarmonizm deyiladi. Endi bizda hozir darsliklarda yozilyapti, emishki, o'zbek tilida 6 ta unli bor. Endi 6 ta harf bor. 6 ta unli emas, chunki bitta harf kamida 2 ta unlini bildiradi va yosh bola 1 sinfga borib alifboni o'qiydi, harf o'rganadida, lekin bitta afsusli tomoni bor, unga talaffuz o'rgatilmaydi. Harf o'rgatilib, o'sha harfni turli usullarda talaffuz qilish umuman o'rgatilmaydi, faqat yozuv. Ya'ni o'sha Nurullo aka aytib o'tganlaridek, mahrajlari, ya'ni talaffuz o'rnilari o'rgatilmaydi. Ha, o'rgatilmaydi, faqat o'sha yozuvdagi harf. Endi tarixan olib qarasak, eski o'zbek tilida, chig'atoy tilida singarmonizm bo'lgan, lekin hozirgi o'zbek tilida yo'q deyiladi-yu, lekin bu yerda ikkita narsani inobatga olish kerak edi. O'zbek tilida singarmonizm yo'qolgan deganda shuni ham e'tiborga olish kerakdi. O'zbek tilini shevalarida bor, ko'p shevalarida saqlangan bu xususiyat va ya'ni o'zbek tilini oldingi taraqqiyoti davrlarida ham bu xususiyat bo'lgan. Endi buni yo'qolishi o'sha Nurullo domla aytganlaridek, chet tillaridan so'zlarni o'zimizning tilimizga moslab emas, balki o'sha aslidagidek qabul qilish bilan ham bog'liqdi, chunki bu talaffuz qoidalari, o'sha qonuniyatlari buzilishiga olib kelgan ko'p hollarda. Ataylab ham qilingan 40-yillarda bu narsa butun o'zbek ziyolilari qatag'onga uchragandan keyin islomiy davrda bilasiz, turkchilik markazi O'zbekiston hududi bo'lgan, shu yerda paydo bo'lgan shoirlar, ajdodlar bilan bog'liq bo'lgan o'sha biz bosmachilik harakatlarimiz, ularda ham turkchilik g'oyasi bilan hammasida bo'lgan o'zbek tilini turkiy tillardan ajratish, hamiga ajratib yolg'iz qoldirish, ham turkiy emas, ham fors emas. Mana shu maqsadda o'sha singarmonizm nimasi yo'qolib ketgan sababini shu. Juda ko'p undan keyin bo'lgan har xil soxta islohotlar, o'zgarishlar ham shular ham o'zini zararini keltirgan. Ko'pgina tilshunoslarimiz sovet davrida murojaat qilib chiqishgan Fanlar akademiyasiga, O'zbekiston Fanlar akademiyasiga, SSR Fanlar akademiyasiga shu masalani ko'tarib, lekin e'tiborsiz qolgan. Akademik Vahobov degan bitta soxta olim bo'lgan, o'z vaqtida 50-chi yillari chiqib, hech qanaqa yagona turkiy dunyo, turkiy tillar bo'lmagan, turk tili, turklar degan bo'lmagan. O'zbeklar alohida, qozoqlar alohida, sotsialistik millat o'zi ataylab o'sha siyosatni mana shu negizida tegida yotgan shu o'zbek tilini ajratib, uni yolg'iz qoldirib, boshqa turkiy tillardan ajratib chiqish bo'lgan. Shuning uchun ko'pincha bizni o'zbek tilida gapirganimizda, hattoki eng bizga yaqin bo'lgan uyg'urlar ham, uyg'ur tilida so'zlovchilar ham tushunishmaydi, bilishmaydi. Eng o'zbek tiliga yaqin bo'lgan. Bu juda yomon narsa va bu til siyosatini agar biz bir qadamlardan birini qanday bo'lish kerak deb so'rasangiz, jiddiy qadamlardan biri bu albatta shu masalaga ham qaytish, chunki bu albatta o'zbek tili uchun muhim, chunki o'zbek tili uyg'ur tili bilan birinchi ilk o'sha adabiy turkiy tillarni borsizlar.